Assalomu alaykum, hurmatli Qo'shkebir avtosavdo obunachilari. Bugun 20-may 2024 yil Qo'shkebir avtosavdodan navbatdagi Cobalt mashinamiz sotildi. 2022 yilda ishlab chiqarilgan, kraskasi toza. Chiqib, hamma narsasi bor, tayyor mashinamiz, bahosi 145 million so'm pula. O'zlarimizni do'stimizga berdik. Tayyorjana. Ina, do'stuma olib berdik mu, do'stuma? Do'stuna olib berdi, do'stuna. Kamera tushaqlamaydi turib. Yo'q, sizlar baravar tashkilat. Gelemez de koşkeli hafta sonunda da hizmetlerimiz.